er nazar bilan kimyo nazar bir zamonda bir podshoh o'tgan ekan u podshohning uchta o'g'li va uchta qizi bo'lgan ekan to'ng'ich o'g'lining oti pirnazar o'rtanchi o'g'lining oti xo'janazar kenja o'g'lining oti ernazar ekan Pır nazar bilan xoja nazar katta xotinidan er nazar bilan uchta qizi kichkina xotinidan tug'ilgan ekan podshoh uchchala o'g'li ichida kenjasini yaxshi ko'rar ekan podshoh shohlik davlatida aysh ishrat kayf kayfsafo ichida davru davron surib yashay beribdi. bolalarini o'qitmabdi o'g'illari ham ota davlatida katta bo'lishibdi katta va o'rtancha o'g'li taltaygan aysh ishratga qimorga berilgan ekan Er nazar esa ancha bosiq o'yli fikrli ekan podshoh o'zining dunyodan o'tish vaqti yaqinlashganini bilib bolalarini huzuriga chaqirib ularga pand nasihatlar qilibdi podshoh katta o'g'li pirnazarga falon joydagi katta bog' falon joydagi ichki tashqiliy hovli joy mana bu ikki xum tilla senga mobodo men o'lib ketsam shu narsalar mendan senga meros debdi o'rtanchi o'g'li xo'janazarga aytibdi falon bog' va falon hovli joy mana bu ikki xum tilla mendan senga meros bo'lib qolsin debdi podshoh ernazarni chaqirib o'g'lim senga nima kerak debdi ernazar ey otajon menga hech narsaning keragi yo'q menga sizning sog' salomatligingiz kerak debdi shunda podshoh aytibdi barakalla falon hovli joy bog' ikki xum tilla va mana bu chalabuzar pichoq senga meros bo'lib qolsin pichoqni akalaringga ko'rsatma bu pichoq tilsin pichoq bo'ladi buning senga ko'p foydasi tegadi debdi mana sen qarab tur deb podshoh qo'liga chalabuzarni olib bosh maldog'i bilan bir chekkasini bosib turib nazar debdi shunda chalabuzar chiq etib ochilib podshohning oldida abjir bir yigit paydo bo'lib labbay nazar deb turibdi podshoh menga bir kosada qatiq keltir debdi o'sha zamon bir kosa qatiq paydo bo'libdi podshoh ernazarga ko'rdingmi sen nimani istasang bu chalabuzarni qo'lga olib kimyonazarni chaqirib buyursang aytganing hozir bo'ladi bu pichoqning sirini hech kimga aytmagin debdi podshoh ernazarga yana men o'lgan kunim bir chol keladi unga katta singlingni olib chiqib bergin ikkinchi kuni yana bir chol keladi unga o'rtancha singlingni olib chiqib bergin uchinchi kuni tag'in bitta chol keladi unga kenja singlingni olib chiqib bergin debdi oradan bir qancha kun o'tgach podshoh o'libdi podshoh o'lgan kuni kechqurun ernazarning hovlisiga bitta chol kishi chaqirib kelib bizning qizimizni olib chiqing debdi ernazar katta singlisini olib chiqib beribdi chol qizni olib jo'nabdi ikkinchi kuni yana bir chol kishi kelib qani bizning qizimizni olib chiqib bering debdi de. ernazar o'rtanchi singlisini olib chiqib beribdi chol olib ketibdi uchinchi kuni yana bitta chol kelgan ekan unga kenji singlisini olib chiqib beribdi ushbu audio kitobni to'la holda audiobook nuqta uz internet magazinidan sotib olishingiz mumkin